assalomu alaykum meni qadrli obunachilarim bugun judayam chiroyli magazinni sizlar bilan um, birgalikda aaylanmoqchi bo'ldim bu magazinga doim kiraman va bu safar bu magazinni sizlarga ham ko'rsatmoqchi bo'ldim bu magazin uh, moskvada de, amitest deb nomlanadi de. moskvadagilar de uchun tochkalari bor bemalol googledan qidirib topishinglar mumkin bu yerda naturalnыy toshlardan qilingan munchoqlar uh, har xil uh, shunga o'xshagan taqinchoqlar sotiladi ham qiziq narsalar va chiroyli narsalar Men Ma o'zim magazin juda judayam yaxshi ko'raman shuning uchun sizlarga ham ko'rsatmoqchi bo'ldim videoga albatta like bosing va o'z izohlaringizni qoldiring Men sizni izohlaringizni o'qishdan mamnun bo'laman bu yerda brasletlar ham bor ekan naturaльный toshlardan bu yerda ya'ni har xil shaklda va har xil turda o tepadagini qorani bilsanglar давления tushiradigan munchoq deyishadi bu yerda натуральный toshlar <muchos> qimmat ekan bu sakkiz yuz rubl ya'ni tabiiy shu holatga kelgan qanaqangidir moddalardan iborat bo'lgan toshlar bu yerda qo'l mehnatlari uchun bitserlar bor ekan Zolotay rangi juda ham yoqdi menga. Men avval bu yerdan 2 pochka bitser olgandim narxi ham qimmat emas, arzon 250 rublga bitta katta pochkasini olishingiz mumkin mana bunday просрочный munchoqlardan bilsanlar qandil yasashadi ishlarida. Men ham bir yasab ko'rsatmoqchi edim mayli keyinroq olib yasab ko'rsataman judayam chiroyli qandil degan kanalni bilaman youtubeda va ishlari judayam yoqadi mana bu yerda ko'zni qamashtiruvchi judayam chiroyli bilsanglar rustlar uh, shunaqa munchoqlarni tabiiylarini mana shunaqa chiroyli необичный narsalarni taqishni judayam yaxshi ko'rishadi balki o'zbeklarni ham shunaqalari bordir narxlari juda unaqa osmon narx emas bu yerda narxlar maksimalniy darajada muncholar 2000 ming rublgacha boshlanishi 49 rubldan 2000 ming rublgacha bularni hammasi esa naturalniy toshlar ekan naturalniy toshlar albatta qimmat bo'ladi agar bilsanglar натуralniy toshlarning inson organizmiga foydasi bo'ladi tilla va kumush taqib yurish erkaklarga emas ayollarga ko'proq foydali tilla emas erkaklarga kumush foydali tilla bu oshqozon va ichak kasalliklarini kelib chiqishini oldini olar ekan qanchadir miqdorda inson tanasidagi zaharli moddalarni o'ldirar ekan tilla va kumushlar manaqa brasletlar albatta qanaqa davr desam bo'ladi o'smirlik davrimda bunaqa narsalarga qiziqardim juda yam o'zim ko'proq qo'l mehnatlarini yaxshi ko'raman bunaqa tayyordan kore, olib, yaratisi, ko'ra o'zim munchoqlarni olib o'zim to'qib shunaqa qo'l mehnatlarini yaratishni o'zim yaxshi ko'raman chunki man o'zim ijodkor insonman kiyimlar to'qishni bilaman shafkalar sharflar atdyollar to'qishni bilaman qizimga yaqinda bitta otdyoлl to'qib berdim judayam chiroyli sabrinagaham juda yam yoqdi endi hammaga har xil kichkinalik maktab davrimda man o'zim pitserlardan munchoqlar olib pitser olib ism to'qirdim agar kimni esida bo'lsa o'sha davrda ism yozish moda bo'lganda man sinfdoshlarimga tanishlarga shunaqa ism to'qib sotar edim o'sha vaqtdan pul ishlar edim ya'ni e, rasm maktabda yana e, dadamni telefonlari bo'lardi u vaqtda rasmga tushish esdalikka judayam qiyin edi rasmchi qaysidir vaqtda maktabga kelardi o'sha paytda tushganlar tushib olishardi va ularga e, pul berilardi keyin man dadamni telefonlarini olib o'zimni sinfdoshlarimni e, rasmga olib esdalikka 500 so'mdan chiqarib 1000 so'mdan sotardim shunaqa qilib pul ishlagan vaqtlarim ham bo'lgan mana bunday durmunchoqlar ham juda ham chiroyli ekan bir shodasi 300 rubldan ekan har xil rangini o'zingizni vkusingizga qarab tanlashingiz mumkin o'q oh, моложный ranglarini bu yerda esa uzuklar hamma har xil narsaga qiziqadi mani bitta tanishim bor edi o'qish paytimda mandan bitta kichkina kursda o'qiydigan qiz zirakka qiziqardi xuddi magazinda ziraklarni qanaqa ilib qo'yadi shunaqa iladigan narsalarni olib rosa zirakka qiziqardi xil har kun har xil toqar edi yangisi chiqdi yoqdi o'shani olardi oltmish yetmish paradan oshiq ziraklari bor edi bitta dugonam bor edi naskиga qiziqardi ya'ni paypoqni har xil turini yoqtirardi olishini boshqacharog'i chiqsin sini olardi insonni qiziqishlari har xil sizlar nimaga qiziqasizlar shuni komentariyada yozib qoldirsanglar albatta menga buni o'qish juda ham qiziq man o'zim bunaqa taqinchoqlarga aytganimdek o'zim juda qiziqmayman o'zim yaratishga qiziqaman ya'ni o'zim to'qib o'zim <laughs> o'tkazib o'zim bir ideya qilsam o'sha yoqadi manga натуральный toshlar yana bir narsani aytib o'taman sizlarni insonni o'zini temperamenti bor ya'ni xarakteri bor o'sha xarakteriga moslab tug'ilgan ko'ngilingiz yiliz moslab siz qanaqangidir naturalьный tosh toqib yurishingiz sizga omadli nima <laughs> <laughs> shu <shukhi> shunaqa удача keltiradi deyishadi man o'zimnikini bilaman man o'zim to'qson uh, sakkizinchi yil birinchi dekabrda tavallud topgan uh, bo'lsam muchalim bu yil mana mani muchalim kelgan yo'lbars um, tigr uh, men uchun mosi bu feruza feruza toshi naturalьnыy mana mabu yerda havo rang turibdiyu mana shunaqa rangli feruza tosh, tosh deyiladi hattoki kichkinaligimda zirigimni ko'zi shunaqa feruza ko'zda bu yoqda yana har xil cholar judayam chiroyli bu yoqda esa bu bilsanglar ruslarni milliy o'yinchog'i hisoblanadi yягушkami yo'q неволяки ichidan o'yinchoqlar chiqadi har xil judayam chiroyli kichkina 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 bo'lib ketadi mana bu yerda kim misol yoshini yozishadiku tort ustiga shunaqani bilib bilmasangiz bil, tayyor qolib bor ekan kesib olsangiz bo'lar ekan shundan nevalyashkilar senasi <laughs> har xil ekan ya'ni kichkinasi arzonroq kattalari qimmatroq ekan маленький qulfchalar kimga <günge> kerak bo'lsa mana shu magazindan topishinglar mumkin va xas tovarlarda ham sotadi bunaqa qulf zamoklarni bu yerda oshxona buyumlari ekan oshxona buyumlarini doim magazinlarga kirsam kuzataman chunki yaxshi ko'raman man o'zim oshxonani judayam yaxshi ko'raman sita manga ayni shunaqa sita kerak edi mana shu yerda bor ekan shu yerdan oldim xastavar bizdan ancha uzoqda bu ishxonamdan qaytishda joylashgan shuning uchun shu yerdan topib oldim xastavarga borgim kelmadi kattaroqlari ham bor <laughs> ekan kattaroq xohlaganlar <laughs> uchun menga shunisi yetarli ko'proq yog' suzaman ya'ni yog'i <laughs> uvol qilib tovada qolsa to'kib yubormayman suzib olib qo'ysam keyingi safar yana ishlatishim mumkin mana qoshiqlar vilkalar juda ham sifatli ekan unaqa yupqa ham emas vesi ham og'ir yaltiroq uch yuz rubldan ekan narxi olti juft o manau mani yoshligimni eslatdi degan qoshiq kim eslaydi kimni uyida bo'lgan shunaqa qoshiq agar bi sizlarda ham bo'lgan bo'lsa yozinglar man kichkinaligimizda mana shunaqa qoshiq uyimizda bor edi taxta qoshiq deyiladi judayam zo'r go'sht degan bunaqa narsalarni man olmayman chunki blenderim bor blenderda maydalayman lekin go'sht pishiradigan bo'lsanglar o'shanda urib urib pishirsanglar go'sht judayam yumshoq pishadi deb eshitganman o'zim sinab ko'rmaganman hali lekin koshim bor ekan anaqa bunaqa kerak edi avvaliga olmoqchi bo'ldim to'g'risini aytsam ну lekin keyin qo'yib qo'ydim joyiga keyin olmadim chunki uyimda ikkita кастрюлька bor пока достаточно o'shani ishlatib turing dedimужlar sochiqlar ham bor oshxona buyumlari bu yerda ko'proq tabiiy toshlar endi yanada vitrinani to'ldirish uchun ya'ni nima desam bo'ladi ko'proq ketadigan narsalar shunaqa narsalar hisoblangani uchun unaqa narsalarni ham qo'yib qo'yishgan ko'pchilik moskvadan shar qidirishadi mana mana shu yerda bor ekan besh yuz rublga yuzta qalin katta katta sharlar ham unaqa yorilib ketmaydigan yaltiroqiroq shar bo'ladiyu juda unaqa прозрачный emas shunaqa sharlar ekan bu videoni aslida ancha oldin olgandim primeрnо ikki <gifthi> hafta bo'ldi shekilli yanvar boshida olgandim montaj qilishga qolib ketdi vaqtim bo'lmay qoldi shuning uchun mana bugunga nasib qilgan ekan bugun, bugun ovoz yozib montaj qilib qo'yibman mani kuzatib borayotganinglar uchun sizlarga kattakon rahmat aytib qolaman yanayam qiziqarli vloglar chiqarishga yanayam qiziqarli magazinlarni skidkalarni aksiyalarni chiqarishga harakat qilaman просрочный pullar bor ekan to'g'risini aytsam buni ham olmoqchi bo'ldim keyin olmadim nimaga sabrinaga olmoqchi bo'ldim chunki biz sabrina bilan judayam ko'p sotuvchi sotuvchi o'yini o'ynaymiz juda yam yaxshi ko'radi sabrina bu o'yinni sabrinani o'zini kanaliga ham qo'ygandim qanaqa qilib sotuvchi o'ynaganimizni agar qiziqsanglar qanaqa o'ynaganimizni opisaniyada o'sha blogni ссылкasini qoldiraman bemalol o'tib sabriani bilan qanday sotuvchi sotuvchi o'yin o'ynashimizni ko'rishanglar mumkin yevrolar ham bor ekan 500 yuz ham bor ekan haqiqiysiga lekin juda ham o'xshab ketadi agar sizlar olib yoninglarda olib yursanglar ham biror bir ko'rgan odam uzoqdan ko'rgan odam buni просрочныйligini bilmaydi ushlab ko'rmaguncha har xili bor ekan sabrinaga olmoqchi bo'lib qidirdim lekin keyin olmadim aytgancha bu yerda ham judayam chiroyli xildagi o'yinchoqlar ham rosa ko'p подарка uchun qutichalar karobkalar har xil chunki bunaqa narsalarni hamma magazindan ham topib bo'lmaydi va arzon bu yerda qimmat emas mana bu yerdan sabrinaga shapka oldim chiroyli e, yana chashkacha oldim yana nima oldim esimdan chiqib qoldi yana nima olganim parfyumeriyalar ham bor lekin men hali bu yerdan parfyumeriya olmadim Men o'zim juda yam kam parfyumeriya ishlataman faqat bilasizlar kechqurun ishlataman xo'jayinim ishdan kelishlariga ishga borishga ko'chaga chiqishga umuman xo'jayinim ruxsat bermaydilar Men o'zim boshqalarning e'tiborini tortishni ham xohlamayman и постоянно maskada yuraman hatto xoh ishoninglar xoh ishonmaylar. boradigan uyimdagilar hali yuzimni ko'rishmagan chunki постоянно man maskada ish qilaman faqat maskada ko'rishgan mani ko'zimni ko'rishgan bo'lishi mumkin lekin hali yuzimni ko'rishmagan of tushirib yubordim ну случайно chunki ilinib turgan ekan ataylab emas mana shu tepadagidan to'g'risini aytsam rosa olgim keldi rosaham chiroyli ekan sakkiz yuz rubl ekan ну keyinroq olaman dedim mana bi ham rosa zo'r narsa ekan ayniqsa vечериnкаlarga tug'ilgan kun to'ylarga taqsanmi rosa zo'r yaltirashni qaranglar qanaqa chiroyli agar moskvadan tomosha qilayotganlar bo'lsa bu magazinga kirgan bo'lsanglar yozib qoldiringlar sizlarga yoqqanmi yoqmaganmi buni bilish menga judayam qiziq zagolkalarni ham mana shu yerdan olaman sifatli arzon ham yaxshi asortimenti juda yam ko'p judayam ko'p aran assortiment zagоlkalarniki mana bu yerda chiroy uchun maskalar sumkalar ham bor xohlaganinglarni tanlab olishinglar <laughs> mumkin kashelokna qaranglar <laughs> qanaqa chiroyli ekan judayam yoqdi <laughs> manga <laughs> mana shu kashelok narxi <marcha> adashmasam 800 yuz rublmidi ichlarini ham ochib ko'rdim hattoki mana bunisi ham zo'r ekan Yonidagi karobkasi bilan ekan adashmasam 800 yuz rubl chunki judayam chiroyli va ixcham ekan hammaga rahmat bugungi vlogim shulardan iborat edi sizlarga yoqqan bo'lsa men bundan xursandman keyingi vloglarda ko'rishguncha xayr o omonat bo'linglar